aqlingiz joyidami bu yerda men boshliqman va nima desam shuni qilishingiz shart haqsiz janob siz boshliqsiz nima deding yangi kelgan haqsiz dedim janob siz boshliqsiz siz buni hech ikkilanmasdan aytyapsiz to'g'ri shuning uchun sizga bugun bir narsa bermoqchiman nima ekan u? ishdan bo'shash haqidagi ariza nahotki haqiqatan ham bu yerda ishlamoqchi emassan katta xato yangi xodim sifatida sizni yetakchilik qobiliyatingiz meni o'ylashga majbur qildi agar qarshi bo'lmasangiz ketishimdan oldin sizga bir ikki narsalarni aytib o'tsam menga nimani ham o'rgata olarding tezroq eshitishni xohlayman qani boshla unda xo'sh janob men sizni butunlay yomon demoqchi emasman lekin siz qayerdadir o'z yo'lingizni yo'qotdingiz o'ylashimcha oldin lider bo'lgansiz ammo hozir shunchaki boshliqsiz nima farqi bor qarang boshliq faqat men deydi lider bo'lsa biz boshliqlarni mag'rurlik ko'r qilgan bo'lsa liderlar haqiqatdan ko'ra oladi liderlar doim so'rashadi larchi çı. buyruq berishadi boshliqlar qo'llarini begiz qilishadi ammo lider qo'llarini yozadi boshliqlar aytadi yur liderlar bo'lsa qani ketdik liderlar fikrlarni inobatga olishadi boshliqlar bo'lsa shunchaki yo'q boshliqlar faqat kamsitishadi liderlar bo'lsa ruhlantiradi chunki liderlar mehr berishadi boshliqlar bo'lsa boshliqlar odamlardan foydalanishadi kamsitishadi liderlar odamlarni tayyorlashadi yaxshi tomonini qidirishadi va rivojlantirishadi liderlar ruhlantirish san'atini o'zlashtirishgan boshliqlar bo'lsa yakka hukmronlik san'ati boshliqlar xuddi shoudagidek qichqirishadi liderlar bo'lsa oddiy xizmatchiga boshliqdek muomala qilishadi ular shafqatli va insoniylik birinchi o'rinda turishini bilishadi boshliqlar bo'lsa madaniyat yogurti deb bilishadi janob shu savolni o'zingizdan so'rang men sizga o'qituvchilik qilmoqchi emasman biror marta dunyo boshlig'i degan so'zni eshitganmisiz yoki bu dunyo liderimi biznes lideri jamiyat lideri, lideri bularni hammasini ko'rmayapsizmi siz bo'lishingiz kerak bo'lgan odam bu bo lider boshliq bo'lsa hech kim janob tadbirkorlarda juda katta mas'uliyat bor ishonamanki dunyoni o'zgartira oladigan insonlar bu bizmiz biz siyosatchilar emas hukumat emas buni diniy yo'l bilan hal qilmaymiz buni mijozlarimizning talabini birma bir qondirish orqali qilamiz bizni mijozlar balki siz yaxshi xizmat ko'rsatish seni uzoqqa olib bormaydi deb o'ylarsiz balki yaxshi xizmat ko'rsatsak aksiyalarimiz tushib ketadi deb o'ylarsiz buyuk genri ford bu so'zlardan qo'rqib ketgan bo'lar chunki u aytgandi biznes xizmat ko'rsatishga bag'ishlanadi bunda faqat foyda haqida bitta xavotir bor janob bunday katta chorlov ahamiyatga ega emasmi biz bu yerda orzular uchun ishlayapmiz shunchaki to'lov qog'ozi uchun emas biz shov shuvli va eng zo'rlari bo'lish uchun shu yerdamiz shunchaki o'zgaruvchan bo'lish uchun emas foyda faqatgina biz maqsadlarimizga sodiq qolganimizdagina keladi va bizda eng katta or q bo'ladi o'z rejalarimizga qaytish janob men umid qilaman siz yo'llaringizni o'zgartirasiz va muammolaringizni bartaraf qilasiz yetakchilik haqida juda ko'p narsalar o'rgatasiz bu ko'pchilik qilmaydigan narsa to'xta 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 sen qanaqasiga biznes haqida buncha ko'p narsa bilasan bizni aksiyalar deysan kim bu o'zi haqiqat shuki men aldadim men sizni xodimingiz emasman janob kimsan siz meni xodimimsiz men shu kompaniya asoschisiman va siz bizning asosimiz haqida bir ikki narsalar o'rganishingiz kerak ertagalik birinchi narsa sizni kengash yig'ilishida ko'rishni xohlayman